Assalomu alaykum, hurmatli brifing qatnashchilari, ommaviy axborot vositasi xodimlari. Mana o'tgan safar ham bir qancha gaplashib, savollarga vaqtli to'g'andik. Mana bu safar ham xuddi shunday uchrashib, yana bir qancha savollar tug'ilgan, o'sha muammolar bo'yicha ayrim holatlarga vaqtli to'g'irmoqchi edim. Birinchidan o'sha tahlil qilingan bo'lsa, 2019 yilga o'tamiz hodisalari viloyatimizda masalan, yo'l transport hodisasini jami 9-7% kamaygan bo'lishiga qaramasdan, o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari 18% ga oshib ketgan. Bu degani 243 taga 245 ta degani. Bu значит 245 ta bu har birining ortasida значит inson hayoti turibdi. Haqiqatan ham shu o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalari oshib ketishiga aybdor biz, kerakli o'sha muammolar yoki masalalar o'sha kerakli joyda targ'ibot ishlarini qilib bormaganligimizni oqibati deb bilamiz. Haqiqatan ham shuning uchun hozirgi mana muhtaram prezidentimiz bizga bo'lgan e'tiborlarni orqasida bir muncha maxsus transport vositalari hamda tezlik o'lchovchi apparatlar o'tkazib gaplashganimizda olib kelgan multi radarlarni berdi. Bu mana barcha ommaviy axborot vositalariga o'tgan safar yetkazganmiz. Yana bugun ham yetkazmoqchiman. Viloyatimizda o'sha 5 ta Nexia 3 transportasi o'rnatilgan maxsus multiradarlar ishni boshladi. O'tgan safar aytganman, o'sha belgilangan hududlardan chiqmasdan katta-katta o'sha trassalarimizda 673 yozyovon yo'lida, undan tashqari Beshariq Dang'ara yo'llarida, xuddi shunday Oltariq yo'nalishimizda bu tomonning Quva trassalarida harakatni davom ettiradi. Bular esingizda bo'lsa, o'tgan safar berilgan savolga asosan o'sha 975 nisonli nizomimizga asosan har bir yo'l transport hodisalarini o'sha tahlil asosida ish olib borish hamda yo'l patrul xizmati inspektorlarini o'zaro haydovchilar bilan bo'ladigan munosabatlariga keladigan bo'lsak, ochiqlik, shaffoflikni ta'minlab berish kerak degan o'sha buyruqlar nizomlarda yozilgan. Qatarim men o'tgan safar shoshmashoqlikda buni fuqaro ham tekshiramiz deb aytgan edim. Yo'q, buni unaqa shoshmashoqlikda gapirganim uchun bunga men uzr so'rayman. Chunki o'sha shaffoflik deganda o'sha transport vositalarini birinchidan to'g'ri shtatli rejimda o'sha oddiy grajanskiy transport vositasini nima edi, fuqarolik hech qanaqa taniqli belgisi yo'q, lekin ruxsat berib ketishim kerak. Bu yerda har bitta o'sha 5 ta transport vositasini ham yo'l patrul xizmati inspektori xodimi boshqarishligini, buni xodim o'sha avtomashinani ko'rinadigan joyda, o'sha yo'l transport hodisasi o'lim bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalari sodir etilgan joyda to'xtab, o'sha yerda belgilangan vaqtdan chiqmagan holda, belgilangan o'sha formasida, epikrovkasida, to'liq jihozlangan epikrovkasida xizmat olib boradi. Bu degani o'sha o'tgan safargi berilgan savolga o'sha hozirgi javobni to'g'rilab aytib qo'yishim joiz deb bildim. Shuning uchun fuqarolarimizdan iltimos qilamiz, ham talab qilamiz shu narsani, chunki bu talab bevosita boshqarma boshlig'i sifatida emas, inson sifatida aytmoqchimanki, shu yo'l transport hodisasini oldini olish yoki o'z har bitta haydovchi eson-omon chiqib, o'tgan safar ham aytganman, ya'ni eson-omon uyga kirib ketishi, o'sha xavfsiz ko'chada transport hodisasini boshqarib, yo'l harakati qoidalariga amal qilib yurishligini ta'minlashni talab qilamiz. Bu berilayotgan imtiyozlar yoki berilayotgan shu maxsus transport vositalari bitta maqsadda ravordida, shu bizda tinchlik, xuddi shunday har bir yo'l harakati ishtirokchisi hech qanday talofat yoki bir shikast yetmasdan shu oilasini bag'riga yetib borishligi maqsadimiz. O'sha savollarga ham yana qaytib o'sha savollarga qaytadigan bo'lsak, haqiqatan ham bu savollar bir tomondan endi berilyapti. Haqiqatan ham haydovchilarimiz, fuqarolarimiz o'sha belgilangan jarimalar yuqoriligi ularni to'lashda haqiqatan birmuncha qiyinchiliklar tug'dirayotganligini o'zimiz ham o'sha arizalar kelib tushayotganidan bilamiz. Shuni haqiqatan yengillashtirish, shaffoflik bo'yicha ma'muriy kodeksimizga ham mana o'zgartirishlar kiritilyapti. Bu hali yaqinda o'zgaram eshitasizlar, hali buni chiqqandan keyin, qaror tasdiqlangandan keyin. O'shuning uchun hozirgi paytda shu bekarga biz ham bu barcha ommaviy axborot vositalarini chaqirib, ogohlantirib, qayta gapirishimiz, ko'chada yurganda yo'l transport hodisasi yoki bo'lmasa har xil holatlarga tushib, biror bir tan jarohat olib yoki bolardan bevaqt ko'z yummasliklarini tilab qolmoqchimiz xolos. Shuning uchun o'sha transport vositalarida yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash bizning vazifamizga kiradi.
bu har xil tushuncha yoki har xil holatlarga fuqarolarimiz noto'g'ri qandir fikrlarga bormasligini iltimos qilaman. Chunki уже hozirgi paytda korrupsiya mana o'tgan safar emas. Muhtaram prezidentimiz 24 yanvar kuni murojaatlarida ham shu korrupsiyaga qattiq urg'u berib ketganlar. Shu urg'u berganlarda alohida nimalarda biz o'zimiz ham boshqarmamiz yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tomoniga yoki bu tizimni yana takomillashtirish yoki tizimni shaffofligini ta'minlash maqsadida mana bodi kameralar berganligi bu bejiz emas. Shu fuqarolar bilan haydovchilar bilan ya'ni yo'l patrul xizmat inspektorlarining o'rtasida barcha tizimdagi soha rahbarlarining o'rtasida shaffoflik, hech qanday bir korrupsion holatlarga amalani omillarni keltirib chiqarmaslik maqsadida qo'yilgan yoki berilgan shu bizga bir imkoniyat deb bilamiz. Buni to'g'ri qabul qilamiz. Xuddi shunday mana o'zimizni viloyatimizda ham shu kechagi muhtaram prezidentimizni jinoyatchilikka qarshi kurash bo'yicha qilingan selektorlashda ham bir qancha o'sha e'tirozlari ichki ishlar tizimlariga bizdan noroziligini aytib o'tdilar. Bu masala bo'yicha mana viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ini tadbiri e'lon qilindi. Ertaga yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda apparat xodimlaridan barcha shaxslar kelib ichki ishlar boshqarmasi platsiga yig'ilib, ertalab o'zlaridan yo'rnoma olamiz. Shu mehr tadbiri bir haftalik Farg'ona viloyatida mehr tadbiri e'lon qilindi. Mehr tadbiri degani o'sha birinchi o'rinda biz maktab va oliygohlarda o'zimizga reja qildik. Bu rejaga asosan o'sha bir haftalik qiladigan ishlarimizda maktab va oliygohlarda suhbat hamda darslar o'tishligini, endi shu yo'l harakat xavfsizligini ta'minlash hamda pravoboda shu mehr tadbirini o'tkazish yoki bo'lmasa fuqarolar bilan haydovchilar bilan o'zaro munosabatda xushmuomalada bo'lib har qanday holatlarda yo'llarda to'xtab qolgan transport vositalari biror bir muammo uchragan bo'lsa shularga bevosita yo'l patrul xizmati inspektorlari to'xtab har qanday yordamni ko'rsatishligi mehr tadbiri shu birinchi pravar maqsadlarimizdan biri. Bundan tashqari tumandagi o'sha yo'l patrul xizmati guruhi boshliqlari do'qotorosh yo'l transport hodisalarini sodir qilgan hamda spirtli ichimlik ichib transport vositasini boshqarganlarda o'sha mahallalarda muhokama qilish o'sha yerlarda ularda ozgina bo'lsa ham shu ta'sirchan bo'lish uchun mahalla ishtirokida yo'l harakati qoidasiga amal qilishlik rullarda haydovchilik shu kasbini egallagan yoki bo'lmasa transportda o'tirganda spirtli ichimlik yoki boshqa bir modda ta'sirida kayflik qilmaslik qildirmaslik yoki shunaqa narsalarni iste'mol qilmasdan harakatlanishini taqiq qilish uchun shu mahalla fuqarolar yig'inlarida yig'ilishlar o'tkazib ta'sirchan bo'lishini ta'minlash uchun. Bundan tashqari yana uchinchi masalamiz yo'l transport hodisasi oqibatida jabr ko'rganlar. Shunga o'sha yo'l patrul xizmati inspektorlari hamda yo'l patrul xizmati nachalnikida bo'lgan qaraganda yo'l transport tumanda yo'l harakat xavfsizligi katta guruh inspektorlari o'lim bilan bog'liq bo'lgan transport hodisalari oqibatida jabrlanganlarni oila a'zolaridan kelib xabar olish bulardan kerak bo'lsa qanaqadir yordam kerak bo'ladigan bo'lsa shularga yordam berish yana xuddi shunday ertaga yo'l transport hodisasi oqibatida juda ko'p transport vositalarimiz olgan jarohatlari tufayli hozir mana bir qancha o'sha parkovkalarda turganlarni 15tasini olib chiqib avtokarvon tashkil qilamiz. Bu shu ommalarda ayniqsa bozorlar fuqarolarimiz ko'p to'planadigan joylarga olib borib shularni ko'rsatib o'sha avariyaga uchragan yo'l transport hodisasiga uchragan transport vositalarini ko'rsatib mana ko'ringlar kim agar yo'l harakat qoidasiga amal qilmaydigan bo'lsa yoki bo'lmasa tezlikni yo boshqa yo'l transport hodisalarini keltirib chiqarishligini mana bir isboti degan maqsadda ta'sirchan bo'lish uchun bularni ham olib chiqamiz ertaga. Undan tashqari o'zi ertaga juma hamda shu masjidlarimizda juma namozlari o'qiladi. Juma namozlarida ham profilaktik suhbatlar olib borish hamda eng asosiy ishimiz yo'l patrul xizmati inspektorlariga bugun mana hozir tarqatdik. Bundan hozir 60 mingta chiqarilgan shu haydovchilarni har biriga sizni uyda oilangiz kutmoqda deb haqiqatdan o'zi 2019 yilda sodir etilgan yo'l transport hodisalari
qancha bo'lgan? Anda o'lim bilan bog'liq o'tirib bo'lsangiz qancha? I bo'limanki shu yerda jarohat olganlar, tan jarohat olganlar qanchaligini ko'rsatilgan buklet qilingan rahbarimiz tomonidan. Shunda bularni hammasini tarqatish masalasi qanday bo'ladi? Endi bu o'sha yo'l patrul xizmat olib bo'layotgan hududda qandaydir bir bilib bilmasdan yoki bir yengilroq holatda yo'l harakat qoidasini buzgan haydovchilarni to'xtatib, ularni ogohlantirib, o'sha agar mana siz hurmatli haydovchi, mana shu qoida buzganligingizga agar hozir men ma'muriy bayonnoma tutsam, masalan 2 barobar yoki 3 barobar eng kam shartini jarima solinadi. Bu bilan siz o'z oilangizning budjetiga ta'sir ko'rsatadi yoki bo'lmasa zarar keltiradi degan narsani aytib, xuddi shunday mana buletni berib, o'rtoq haydovchi iloji boricha yo'l harakati qoidasiga amal qilib yuring. Bu biz emas, o'zingizni, oila a'zolaringizni yoki bo'lmasa o'zingizni tan jarohat olmasdan va chiroyli uyga yetib borish, sog'omon yetib borishingizni bir kafolati degan maqsadda eng katta pravod maqsadimiz shu. Undan tashqari lekin o'ylamasin, barcha yo'l harakatidagi qoidalarni buzib yurishsa bo'ladi. Yo'q, qo'pol turdagi qoida buzarliklar bundan mustasno. O'sha svetofor, bu ham xuddi shunday juda xavfli, o'ta undan tashqari odam tashish, undan tashqari tezlik yoki qarama-qarshi yo'lga chiqib harakatlanish bu holatlar bulardan mustasno. Ularga agar o'sha yo'l patrul xizmati inspektori turgan joyda qoida buzarlik sodir etadigan bo'lsa, ularga bevosita bayonnomalar tuziladi. Lekin ayrim holatlarda yana qaytarib aytaman, bilib bilmasdan qilib qo'ygan shu yengil qoida buzarliklarni kechirish maqsadida bir mehr tadbirini eng asosiy maqsadlari shundan bittasi. O'sha maktablarimiz o'zi hammasiga 305 ta shaxsiy tarkibimiz bo'ladigan bo'lsa, 305 ta shaxsiy tarkibimiz hammasi 305 ta maktabga mendan tortib biriktirilgan buyruq bo'yicha hammamiz o'zimiz o'sha maktablarga vaqtga qarab turib, yo'l transport hodisasi sodir bo'lmaydigan yoki bo'lmasa o'sha iminni shunaqa bir vaqt topiladiki, o'sha vaqtda borib shu maktabda ozgina bo'lsa ham shu profilaktika ishlarini olib borish. Shu yerda o'sha maktablarda sinf xonalariga kirib o'quvchilar bilan ozgina suhbat qilish hamda o'sha yerda iloji boricha maktabga kirganda qo'llariga xodimlarga o'zimiz aytdik, imkoniyat darajasida yo'l harakati qoidasi hamda badiiy kitoblardan yoki yoshlarga oid shunday kitoblardan olib kirib, ularni eng a'lochilariga boshqasiga savol-javob qilib, o'zgina o'sha yerda bir tabriklab, ularni bir ko'tarinki ruhda xursand qilib chiqarish yoki bo'lmasa shu muhtaram prezidentimizga tabrik aytgandek, bizga ham ishonib, ham inonib haydovchilarimiz yashashligi, biz ham xuddi shuni xalqchi, shu militsiya xodimi bo'lishga harakat qilish uchun shu yoshligidan boshlashni harakatini qilmoqchimiz. Yana fursatdan foydalanib aytmoqchi bo'lgan narsam, yaqinda shu Hikvision kompaniyasidan hozir bizi viloyatimizga o'sha noqonuniy turargohlar, bu degani shu to'xtash taqiqlanib belgilarining ostida katta-katta yo'llar holatida, masalan, oddiy sizlarga tushuntiradigan bo'lsam, shu Askiya yoki bo'lsa bozor atrofida 320 metr belgimiz bor, to'xtash taqiqlanadi hamda Qo'qon hududida, Marg'ilon hududlarida bir qancha bozorlarda oldin tirbandlik sodir etayotgan o'sha boshqa haydovchilarni tormozlar o'tib ketishiga muammo yaratayotgan haydovchilar ko'proq nazarda tutamiz, chunki bularni barham toptirish uchun yoki bularga mana shuncha bayonnoma tuzib shuncha narsa qilganimiz bilan bu tomonga borsa, bu tomonda bu tomonga o'tsa, bu tomonga qochib ketadigan haydovchilarni birdaniga nima deydi, bularni tartibga keltirish uchun Hikvision kompaniyasidan hozir 16 ta hududga 16 ta videokamera o'rnatilyapti. Shu videokameralar alohida bu 320 metr belgisiga qo'yiladi. Shu yerda nomeri yoki boshqa shu qo'yilgan transport vositasini alohida aniqlab, qoida buzarligini aniqlab, o'zini yana bir qancha shu nimasi bor, chunki mabodo yo'q men to'xtamadim deganda emas, yana bizga hozir qisqacha ma'lumot berildi. O'sha kamera bir aylanib kelishi uchun 1000 vaqt ketadigan bo'lsa, bir marta syomka qiladi, rasmga oladi, yana bir aylanib kelishiga borib yana 1000 yoki bo'lmasa 30 sekund o'tadigan bo'lsa, 3000 o'tadigan bo'lsa, 3000 yana qaytib o'sha joyga turgan bo'lsa, yana oladida 2 marta olgandan keyin shu 1-2 marta 3 kerak bo'lsa 3 martasini 3 ta rasmini keltirib 320 metr belgisi qo'yganligi, chunki bu eng kam shartini 3 barobarida jarima to'lashga majbur bo'ladi. Shu narsalarni ham ogohlantirib aytmoqchimizki, shu o'sha bozorlar atrofida tirband bo'layotgan joylarda, shu 320 metr belgisi qo'yilgan joylarga, to'xtash taqiqlanadigan joylarga hurmatli haydovchilarimizga aytib qo'yishim kerak, to'xtamanglar, chunki ertaga bu kameralar ishga tushganda, olib kelib qo'ygandan keyin
yana biror bir holat bo'lib, yana ariza, yana men bilmayman yoki boshqa narsa deyish ligi nima deydi, to'g'ri kelmasligi mumkin. Shuning uchun ogohlantirib aytmoqchiman. O'sha 5 ta transport vositamiz hozir harakatga chiqqanini aytdim. Nacha tekrijin o'sha 3.7 bo'yicha aytdim mana ogohlantirib. Barcha holatlar bo'yicha mana o'sha ommaviy axborot vositalaridan o'tgan safar ham aytganman, hozir ham aytyapman yana bevosita aloqada bo'lamiz. Har qanday ma'lumotlar, ma'lumot almashinuv degan narsa bo'yicha hech qanday bizda ham haqiqatan yashirish yoki boshqa narsa yo'q. Ommaviy axborot vositalari bilan bevosita hamkorlikni qattiq olib boramiz degan umiddaman. Agar menga yana qanaqa savollar yoki boshqa nimalar bo'lsa, javob berishga tayyorman. Farg'ona viloyatida huquqbuzarliklarga qarshi kurash oyligi maxsus tezkor profilaktik tadbirini o'tkazish davomida quyidagi ishlar amalga oshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 24 yanvardagi Oliy Majlisga murojaatnomasida belgilangan topshiriqlar ijrosini ta'minlash, shuningdek, respublika hududida kriminogen hamkorlikni jamoat xavfsizligini saqlash, jinoyatchilikni jilovlash, huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish borasida olib borilayotgan ishlar samaradorligini oshirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi vaziri general-leytenant Po'lat Bobojonovning 107 sonli farmoyishida qayd etilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining 2020-yil 31-yanvar kungi farmoyishi asosida ichki ishlar organlari hamda tibbiyot muassasalari hisobida turuvchi shaxslar, yoshlar va voyaga yetmaganlar tomonidan, shuningdek, og'ir va o'rta og'ir, ayniqsa oila turmush doirasidagi jinoyatlar sodir etilishining barvaqt oldini olish, tezkor kriminogen vaziyatga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan shaxslarni aniqlash, jinoyatlar sodir etilishini sababi va unga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf qilish, davlat organlari va tashkilotlari, fuqarolik jamiyati institutlari vakillarini keng jalb etgan holda fuqarolarni huquqiy ongi va madaniyatini oshirish vazifalarini amalga oshirish maqsadida 2020-yil 1 fevraldan boshlab respublika miqyosida huquqbuzarliklarga qarshi kurash oyligi maxsus tezkor profilaktik tadbirlar o'tkazilishi belgilab olindi. Ushbu farmoyish asosida 2020-yil 31-yanvar kuni viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan boshqarmasi boshlig'i ko'rsatmasi ishlab chiqilib, boshqarmaning sohaviy xizmatlariga hamda shahar tumanlariga ijrosini ta'minlash bo'yicha yuborildi. Shunga ko'ra tashkiliy boshqarma huzurida hamda joylarda ishchi guruhlar tashkil etilib, ushbu ishchi guruhiga barcha sohaviy xizmat xodimlari biriktirildi. O'zbekiston Respublikasi huquqbuzarliklar profilaktikasi to'g'risidagi qonun asosida huquqbuzarliklar profilaktikasi tashkil etish etuvchi va unda ishtirok etuvchi organlar, korxona tashkilotlarining tadbirlarga to'liq jalb etilishi, ishtiroki ta'minlanib, huquqni muhofaza qiluvchi organlar, hokimlik vakillari, Davlat soliq inspeksiyasi, Majburiy ijro byurosi, Yoshlar ittifoqi, Xotin-qizlar kengashlari, Xalq ta'limi, O'rta maxsus kasb-hunar ta'limi, Oliy ta'lim, Oila markazi, Nuroniy kengashlari, Imom xatiblar, kommunal xizmat ko'rsatish tashkilotlari, uy-joy mulkdorlari shirkatlari, sog'liq saqlash bo'limlari, bozor ma'muriyati, mahalla oqsoqollari, otinoylarini tadbirda doimiy ishtirok etishi ta'minlandi. Boshqarma boshlig'ining alohida farmoyishi asosida shahar tumanlariga biriktirilgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi sohaviy xizmat rahbarlari o'zlari mas'ul bo'lgan hududlarda huquqbuzarliklarga qarshi kurash oyligi tadbirlarini tashkil etib, tadbir davomida amalga oshirilgan ishlar ustidan nazorat o'rnatildi. Shu bilan birga, 2020-yil 5 fevral kunidan 12 fevral kuniga qadar quyidagi ishlar amalga oshirildi. Viloyat hududida 68.775 ta obyektlar, shundan 62.361 ta xonadonlar, 3.292 ta korxona tashkilotlar, 3.122 ta ta'lim muassasalari tekshirildi. Tadbir davomida aniqlangan 2.909 ta huquqbuzarliklar tahlil qilinganda O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-chi moddasi asosida 155 ta 52-chi moddasi asosida 130 ta 183-chi moddasi asosida jami 127 ta 190-chi moddasi asosida 17 ta 194-chi moddasi asosida 12 ta va 220-221 moddalar asosida jami 15 ta huquqbuzarliklar aniqlanib, hujjatlar rasmiylashtirildi va tegishli tartibda ma'muriy sudlarga yuborildi. Shuningdek, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning yo'l harakati xavfsizligi yo'nalishida 131-chi, 136-chi, 128-chi orqali 3-chi, 128-chi, 128-chi orqali 4-chi, 128-chi orqali 135-chi jami
Mana shu modellar bo'yicha 2788 ta huquq buzarliklar aniqlanib, 835 ta transport vositalari jarima maydonlariga olib kirildi. Tadbirda fuqarolar tomonidan tan jarohati bilan bog'liq va fuqarolarning sog'lig'iga ta'sir ko'rsatuvchi jinoyat yoki huquq buzarliklarni oldini olish maqsadida joylarda o'tkazilgan tiq tadbirlari davomida fuqarolardan jami 199 ta noqonuniy predmetlar olib qo'yildi. Bundan bitta niqob, 186 ta o'tkir tig'li jismlar, 5 ta kaster va 5 ta bitalar. Hududlarda shubha uyg'otganligi uchun ichki ishlar organlari tayanch punktlariga jami 10643 ta shaxslar olib kelinib, profilaktik suhbatlar o'tkazildi. 4622 ta shaxslarga shaxslardan barmoq izlari olindi. Viloyatning shahar tumanlarida aniq yashash manziliga va mashg'ulot turiga ega bo'lmagan 13 nafar shaxslar reabilitatsiya markazlariga joylashtirildi. Qarovsiz qolgan 25 nafar voyaga yetmagan shaxslar voyaga yetmaganlar huquqiy ko'mak markaziga joylashtirildi. Muqaddam sudlangan va ma'muriy nazorat ta'siri ostiga turuvchi jami 21 nafar shaxslarga nisbatan sudning qarori asosida ma'muriy nazorat o'rnatildi. Jami 27 nafar shaxslarga nisbatan sodir etgan huquqbuzarliklari uchun sud tomonidan ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Hududlarda yashovchi jinoyat sodir etishga moyil bo'lgan jami 108 nafar shaxslar majburiy davolanishga yotqizildi. Ulardan 13 nafari giyohvandlar, 40 nafari spirtli ichimlikka hujum qo'yganlar, 55 nafari ruhiy kasallarni tashkil etadi. Jami 542 nafar shaxslar profilaktik hisobga olingan bo'lsa, ulardan 101 nafar ilgari jinoyat sodir etgan shaxslar, 396 nafari ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslar, 28 nafari noqobil oilalar, 17 nafari voyaga yetmaganlarni tashkil etadi. Probatsiya hisobida turuvchi shaxslardan 193 nafari ishga joylashtirildi. 3146 nafarning yashash va ish joylari tekshirildi. 65 nafari majburiy cheklovlarni bajarmayotganligi aniqlandi. O'tkazilgan mazkur tadbirlar davomida 6 ta ilgari ochilmagan jinoyatlar fosh etildi. 11 ta giyohvandlik bilan bog'liq jinoyatlar aniqlandi. 1 ta qo'shmachilik yoki fohishaxona saqlash jinoyati aniqlandi. 4 ta qimorxona tashkil etish, 5 ta noqonuniy qurol bilan bog'liq jinoyatlar qidiruv yo'nalishida. 7 nafar qidiruvdagi shaxslar aniqlandi. 4 nafar bedarak yo'qolgan shaxslar, shuningdek 5 ta shaxsi noma'lum murdalarning shaxsi aniqlandi. Xususan Quvasoy shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasi 2-qismi B bandi, 228-moddasi 2-qismi B bandida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etib, yashiringanligi uchun Quvasoy shahar ichki ishlar bo'limi tomonidan 2018-yil 20-dekabr kunidan Quvasoy shahar So'pon mahalla fuqarolar yig'ini quruvchilar ko'chasi 5-uyda yashagan 1984-yilda tug'ilgan fuqaro qidiruvga berilgan va aniqlanib, Quvasoy shahar ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limiga topshirildi va unga nisbatan qidiruv yig'ma jildi harakatdan to'xtatildi. Tadbir davomida jami 323 ta video kuzatuv vositalarini o'rnatish choralari ko'rilgan bo'lsa, 4 ta video foto radarlar o'rnatildi. 31 ta ommaviy axborot vositalari orqali chiqishlar amalga oshirildi. Shuningdek, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash va uning quyi tizimlari tomonidan hafta davomida viloyat hududida jami 14 ta tadbirlar o'tkazilgan bo'lib, shundan 8 tasi sport musobaqalari, 5 ta madaniy, ommaviy va 1 ta boshqa turdagi tadbirlarni tashkil etadi. Ushbu tadbirlarda 10200 nafar fuqarolar ishtirok etdi. Tadbirlar davomida jamoat tartibi to'liq ta'minlanib, favqulodda va ko'ngilsiz holatlarga yo'l qo'yilmadi. Patrul post xizmati saf bo'limlarining kuch vositalari qaytadan taqsimlab chiqilib, mavjud yo'nalishlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Xususan 4 ta patrul post xizmati yo'nalishlari yangitdan ishlab chiqilib, 12-tasiga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritildi. Hozirda Farg'ona, Qo'qon va Ma'mur shaharlarida patrul post xizmati xodimlari 3 bosqichda xizmatni amalga oshirishmoqda.
Boshqarma patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi tomonidan o'tkir kesuvchi tan jarohati yetkazishi mumkin bo'lgan jismlardan foydalangan holda sodir etilayotgan jinoyatlarning oldini olish maqsadida voyaga yetmaganlar va yoshlar o'rtasida pichoq, to'qmoq va shunga o'xshash narsalarni olib yurishni cheklashga qaratilgan 40 maxsus profilaktik tadbirlari o'tkazib kelinmoqda. Hafta davomida o'tkazilgan 40 maxsus profilaktik tadbirlari davomida patrul post xizmat xodimlari tomonidan jami 79 nafar fuqarolar o'zlari bilan birga o'tkir tig'li sovuq qurollar olib yurganliklari aniqlandi. O'tkazilgan tadbirlar davomida 59 ta pichoq, 4 ta bita va 16 ta boshqa tig'li buyumlar aniqlandi. Shuningdek, bozorlar va atrof joylarda 33 ta, ko'p qavatli uylar atrofida 6 ta, ko'chalarda 40 ta tig'li buyumlar olib yurgan shaxslar aniqlanib ushlandi. Farg'ona viloyati hududida xizmat olib borayotgan post patrul xizmati batalyonlari xodimlari tomonidan 6294 nafar fuqarolar ichki ishlar bo'limi va ichki ishlar organlari tayanch punktlariga olib kelinib, ular bilan profilaktik tadbirlar olib borildi. Patrul post xizmat xodimlari tomonidan o'tgan hafta davomida bir nafar qidiruvda yurgan shaxslar aniqlangan. Masalan, Farg'ona shahrida o'tkazilgan qidiruv tadbirlari davomida Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash boshqarmasi 1 batalyon katta inspektor navbatchisi katta serjant Yo'ldashev, 3 otryad safdor xodimi Jo'rayev va safdor Hajjayevlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 122 moddasi 2 qismida ko'rsatilgan jinoyatni sodir etganlik uchun Majburiy ijro byurosi Farg'ona shahar tergov bo'limi tomonidan tilxat ehtiyot chorasi qo'llangan holda qidiruv e'lon qilingan Farg'ona shahar Ziyo ko'chasi 1 uyda yashagan 1977 yilda tug'ilgan fuqaro aniqlanib ushlanib, Majburiy ijro byurosi Farg'ona shahar tergov bo'limiga topshirildi. Ko'cha va jamoat joylarida sodir etilayotgan jinoyatlarni oldini olish borasidagi ishlarni samaradorligini oshirish maqsadida hududlardagi barcha korxona tashkilot, o'quv muassasalari maktablarda ta'lim muassasalari, shifoxonalar, bozorlar, yirik savdo majmualari va do'konlar qorovullari hushtak bilan ta'minlanib, soat 24:00 dan 6:00 ga qadar uxlamasdan obyektlar atrofini nazorat qilish, har bir shubhali holat bo'yicha ichki ishlar organlariga xabar berishlari yo'lga qo'yish maqsadida amalga oshirish lozim bo'lgan chora-tadbirlar bo'yicha Ichki ishlar boshqarmasining alohida ko'rsatmasi ishlab chiqilib, boshqarma patrul post xizmati va jamoat tartibini saqlash va uning quyi tizimlariga yuborilgan va ijrosi nazoratga olingan. Hozirgi kunda viloyat hududida jami 12605 ta korxona tashkilot va muassasalar mavjud bo'lib, ushbu obyektlarga 8901 ta video kuzatuv moslamalari, 2641 ta xavf xatar signalizatsiyalari 7955 ta tashqi hududni nazorat qiluvchi kameralar o'rnatilgan. Shuningdek, viloyat hududidagi korxona tashkilot va muassasalarda 12033 nafar qorovullar faoliyat ko'rsatib kelayotganligiga aniqlik kiritilib, shundan barchasi hushtak bilan 8101 tasi fonar bilan 2443 tasi maxsus nimcha bilan ta'minlangan. Viloyat hududidagi korxona tashkilot va muassasalarda xizmat olib borayotgan qorovullar tungi xizmat faoliyati shahar va tuman ichki ishlar bo'limlari mas'ul rahbar xodimlari, hudud profilaktik inspektorlari hamda tungi xizmatga jalb etilgan narayatlarga biriktirilgan xodimlar tomonidan nazoratga olingan bo'lib, doimiy ravishda tekshirib borilmoqda. Viloyat hududida tungi vaqtlarda o'tkazilgan tekshiruvlar davomida 49 ta kamchiliklar aniqlanib, shundan 41 tasi xizmat joyida quloq qolish va 8 tasi boshqa turdagi kamchiliklarni tashkil etadi. Hafta davomida viloyat bo'yicha jinoyat sodir etgan voqea joylariga 18 marotaba xizmat itlari olib chiqilgan. Bo'lib, shundan o'g'irlik jinoyatlari 15 marotaba, giyohvand moddalar bilan bog'liq jinoyatlarga 3 marotaba xizmat itlari olib chiqilgan. Xizmat itlari ishtirokida 12 ta jinoyatlar fosh etilishiga erishilib, jami 378.132 gram narkotik moddalar aniqlangan. Turlari bo'yicha o'g'irlik 8 ta, giyohvandlik vositalari bilan bog'liq 3 ta va boshqa yana bitta turdagi jinoyatlar maxsus itlar yordamida fosh etilgan. Hurmatli bugungi brifing ishtirokchilari, mana shu hafta davomida profilaktika xizmati hamda jamoat tartibini saqlash xizmatlari tomonidan amalga oshirilgan ishlar mana shulardan iborat. Agarda savollar bo'ladigan bo'lsa, soha xizmat rahbarlarimiz shu yerda o'zini bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Assalomu alaykum. Posta gazetasi muxbiriman Farg'ona viloyati bo'yicha Abdulla Siddiqov.
Yani huquqbuzarliklarga qarshi kurash oyligi doirasidagi ishlar tini Bitta savolda mana joylarda, hududlarda, qishloqlarda jamoatchilik nazorati maskanlari tashkil qilinganda, mana shu juda ko'p joylarda kuzatamiz. Aksariyatida endi odam o'tirmaydi. Xo'ja ko'rsangga qilib qo'yilgan o'xshaydi. O'zi aytdi shu jamoatchilik nazorati maskanida kim o'tirishi kerak? Bitta bir profilaktik inspektor tomonidan nima qilinadi, mana shu narsalarga ozgina oydinlik kirib bersalar. Rahmat savolingiz uchun. Jamoatchilik nazorat maskanlari haqida ma'lumot bo'ldi. Viloyatimizda jamoatchilik nazorat maskanlari birinchi o'rinda mahalla raislari bilan profilaktik inspektorlar nazoratida. Profilaktik inspektorlarni xabarlaring, bosh jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilar bor. Mana shu jamoatchilik nazorat maskanlariga profilaktik inspektorlarni jamoat tartibini saqlash bo'yicha yordamchilar mas'ul bo'lib, mana shu hududda yashovchi fidokor yoshlardan va hududda yashovchi mahalla faollaridan qo'yiladi. Ya'ni bu har bir fuqaroning grajdanskiy fuqarolik burchi bo'lganligi uchun albatta majbur tartibda emas, mana mahalla raisini boshchiligida o'zi grafik dejurs qilinib, har bitta mahallani o'zining faollari bor. Faollari mana shu o'zimizning mahallamiz, o'zimizning mahallamizga bo'lgan hurmatni ko'rsatmasa-da, mana shu jamoat nimalar tashkil qilinadi. Ya'ni siz savolga javob mana shu jamoat nazorati maskanlarida mana shu mahallani aktiv fuqarolari o'tirishi kerak. Lekin o'rin qolmadi. Deganim uchun rahmat. Hozirda bu jarayon uzviy davom etadi. Shu vaqt masalasida baribir sizlar bilan ko'proq hisoblashishimizga to'g'ri keladi, lekin bizlar ham o'zingiz bilasiz, hurmat xizmat jarayonida biz ham tez qolib olamiz, lekin shu vaqtdan misol foydalanamiz. Sizlar vaqtlaringizdan, sizlar ham bizni vaqtdan foydalanib, mana shu o'zaro kelishamiz. Mana shunday brifinglarni matbuot anjumanlarini muntazam foyda kerak bo'lsa 2 marta, 3 marta o'tsam o'sha zarur o'sha favqulodda holatlarni chaqirtirib mana shunday matbuot anjumanlarini birgalikda mana ko'rayotgan o'zlari bosh ustoz mana shunday tadbirlarni davom ettiramiz. Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati sizlar uchun ochiq ma'lumotlarni berishga tayyor.